Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Boboxonmiz. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin aytib o'tamiz, bir dona like bilan va kanalimizga bir dona podpiska qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmaysiz degan aytamiz. Qo'llab-quvvatlaganlarga katta rahmat. Bugungi video obzorimiz do'stlar, avtomatik korobka avtomobilini mexanika qilish haqida kichkinagina obzor. Tayyor bo'lsangiz biz boshlaylik. Why can't I go before I lose my cool? I love you even if it's difficult. Don't worry just because I need to leave. Don't mean I'm sick of us, of you and me. I'm just not good at showing sympathy. Give me a break. I'm not angry anymore, just a little bit let down. I'm not angry anymore, just a little upset now. Cause I wanna be better than I was before, but I can't do it if we don't mature. Not angry anymore. Arkamdan gapirgan itlarga emas, ularga ishongan qo'ylarga kuldim. Xotin sifat bo'lib olib, g'iybatni olar. Erkakman deb yana dunyo jar solar. Orqamdan gapirgan itlarga emas, ularga ishongan qo'ylarga kuldim. Xotin sifat bo'lib olib, g'iybatni olar. Erkakman deb yana dunyo jar solar. Orqamdan gapirgan do'stu dushmanim, begonadan so'rab yurgan siyratim. Aytdilar pul topib kerilib ketdim. Havolanim baland, osmon bo'lmadim. Topdim bu hayotning achchiq zahrini, yo'qchilik chog'imda jigar qadrini. Aytayin shu bugun aytay barini. Havolanim baland, osmon bo'lmadim. Orqamdan gapirgan itlarga emas, ularga ishongan qo'ylarga kuldim. Xotin sifat bo'lib olib, g'iybatni olar. Erkakman deb yana dunyo jar solar. Orqamdan gapirgan do'stu dushmanim, begonadan so'rab yurgan siyratim. Aytdilar pul topib kerilib ketdim. Havolanim baland, osmon bo'lmadim. Orqamdan gapirgan itlarga emas, ularga ishongan qo'ylarga kuldim. Xotin sifat bo'lib olib, g'iybatni olar. Erkakman deb yana dunyo jar solar. Orqamdan gapirgan itlarga emas, ularga ishongan qo'ylarga kuldim. Xotin sifat bo'lib olib, g'iybatni olar. Erkakman deb yana dunyo jar solar.